Do'stimni ham uyiga borib yetib oldim va endi ketdim. Shunday qiyin sovqotib ham ketdim, shahsta dam olib olaman. Hayda, ketaversan. Бля. Ah, sovuq, sovuq. Salom do'stlar, sizlar bilan men Javohir. Men Minecraft, Javohir Minecrafterman. Xullas, mening uyimga do'stim keladi. Menda yangi кирка olganman. Afsuski, judayam oy, qalaysan, o'rtoq? Qanday, qanday? Yaxshi. Shaharda bormay ketding, tentakmisan sen, bormasdan. Ha, boraman. Ey, yig'lama, ey, yig'lama, yig'lama. Sovqotib ketdim, biroq urar endi seni. Seni qanday urayman, тупой? Uyim sovuq, pechka yoniq. Mana pechka yoniq. Ichida hech bola yo'q lekin. Va! Xullas, konga ketamizda. Sanga кирка. Кирка ber. Ma кирка. Ushla. Ketdi. Rahmat. Rahmat, ketdik. Bu tez kallangga Tamam. tez. O'zingga. Ketdi. O'zing narsalar olib kelmagansanmi? Eshak. Olib kelmabman-da endi. Ketdi. Kon qayerda edi? Jamol shu yerda bor edi. Qani u Jamol? E, Jamolni kurtiga berardim, shaharga ketib qoldi. Kurtiga berardim Jamolingni. Ha, qolib ketdim orqada. Baqirma, baqirma. Ye. Bir jo'nga edi bir Temir qani temir? Jamol. Temir, temir. Hech bo'lmasa Yo'q, e. Shapka ber. Yo'q, boshqa. Mana shu uyda remont qilish kerak emas. Mana shu uyni senga beraman. Bolam, yashaysan? Aha, Meni uyimda beraymi senga? Mana shu yerda кузница bor. Kayf qilasan, lekin remont qilish kerak. Remont, xullas, biz yarim soat, yarim soat men ko'p kunga kelmaganman-da. Ko'p kunga kada. Ye. Boshqa safarlar vaqt bo'lmayapti. Hamma narsalar. Men senga emasan, подарок beraveraman. Ma senga qilich. Ipan. Ishtoningni ol. Telefon, mana telefonimga kerak eski telefon ishlar. Ey. U Samsung. Do'stlar, uzr, orqa fonlar eshitilayotgan bo'lsa, afsuski, bitta shang'icha bor. Xullas-da, bugun video chiqishi aniq. Sizlar kanalga obuna bo'l. Obuna bo'l kanalimga. Menikigacha tentak ayt. Kanalga obuna qo'yinglar. Hop, hop, hop. Shu video bittagina like yig'sa, bu bilan men PvP qilaman. PvP qilasan? Kuching yetadi. Men senga qilich. Yetadi. Sovg'a qilaman. Va keyingi qismda tentak. Keyin bitta, ikkita va to'rtta, bitta like yig'ilsa PvP qilamiz video. Давай. Hozir esa seni meni qishlog'im bilan aylantirib kelaman va qishloqlar bilan tanishtirib kelaman. Qishloqlar yo'q desa, sen qishlog'ingga. Qishloqlar qayerga ketib qoldi? Ha, yoqda tomdagi tanishtiraman seni, yur. Mana yerda Gapirish bilan qurilish ketyapti. qurilish ketyapti. Bu yerdan o'tma. Menga jarima soladi. Xudo, o'zim ham o'tishimga to'g'ri kelar ekan. Ana jarimaga soladi. Xudo! Jarimaga soladi. Ana bekor kuzatib. Kimga yordam ber? Zari, botsan, ey, botsan sen, botsan. Ma blok. Yo, o'zim sudda Oy. yotaman. Voy. Sudda yotaman. Tepada bu yerda qurilish bo'lyapti. Ha, bu yerda qurilish bo'lyapti. O'zi nima tushdi? Ketdi. Mana yeysanmi? Yeysanmi? Buqqa. Laq. Orqa fonda chillab gapirib video Ha. Orqa fondagilar uzr, mana u gapirayotganim qandaydir ketib qolgan tomi. Sen Uzr sizlar. Bizlarning tomi ketib qolgan, bizlarning tomimiz ketib qolgan. Xullas-da, xullas. Qani qaysi qishloq ko'rsatyapsan? Kel bu yoqqa. Uff. Ey, sen cheatersanmi? Uchib yuribsan. Uchganim yo'q endi men. Просто Uchinchi qism, ikkinchi videoda ham PvP qilamiz. Ham esa tog'dan uy quramiz. Nima deysizlar? Выживание mizni ko'rib qo'yinglar. Shohruz video olyapti. Hozir endi uzrasizlar. Shu joyida bitta like bosib qo'ysangizlar bo'ladi. Do'stlar, mana sizlar bilan sog' bo'linglar. Men qanaqa.